Kelibdi bir shilqim, "Qora aka, sizni muxlisizman." "Ha, keling." "Mamashkani mazasi bo'lmayapti, cho'ti bugun erta surib yuboradi, bir o'qib qo'yingsizmi?" deyapti. Voy, qayerqa surib yuboradi u? Kim surib yuboryapti? Qarang, ko'chada bir mashina bosib ketgan itni ko'rsangiz ham jiz etadi, nima yeringiz bir. Voy deysizda. Bu onaga shu darajada gapiryapti, o'sha itga hazar haligi jiz etadigan narsa yo'qda. Chakaga tortib yubormanda, nimaga uryapsiz deydi. Sani boshingni yorib qo'yish kerak edi san bolani dedim. Onang o'lyapti dedim. Onang bugun erta surib yuboradi. Sen kimdan ayrilayotganingni bilyapsanmi o'zi? Kim surib yuborayotganini bilyapsanmi o'zi? Kim bo'lasan ulardan keyin bilasanmi? Tayyor duogo'ying-ku bu. Hozir ko'p otalar bor, jufti haloli dunyodan o'tib ketgan, Alloh rahmat qilsin, 10 yillardan beri zindon azobida yashayotgan otalar bor. Dardkashi yo'q, sirdoshi yo'q. U ichidagi qalbidagini o'g'liga aytib bo'lmaydi, qiziga aytib bo'lmaydi. Aytsa nima deyapti?